sizlarni bugun biz bugungi treningda milliy sifat nazoratchisi sifatida jalb qilish istagida turibmiz. O'z navbatida milliy sifat nazoratchisi sifatida jalb qilishimiz esa sizdan juda ham katta mas'uliyat talab qiladi. Bu mas'uliyatni olish uchun esa maxsus bilimga ega bo'lish, maxsus ko'nikmalarga ega bo'lish, maxsus ma'lumotlarga ega bo'lish alohida ahamiyatga ega bo'ladi. Seminar treningda demak kun tartibidan o'rin olgan masalalarga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda demak jarayon vaqtida maktab koordinatorlarining roli, tadqiqotni tashkil etishning asosiy jihatlari, milliy sifat nazoratchilarining demak tadqiqot, ya'ni jarayon davomidagi ularning roli, vazifalari haqidagi demak ma'lumotlarni yetkazib berishdan iborat bo'ladi. Demak, bugungi seminar treningimiz nafaqat demak nazariy, balki amaliy jihatlarni ham e'tiborga olgan holatda, shuning bilan demak ahamiyatlidir.